assalomu alaykum do'stlar gohida bir yaxshilik keladida g'ubor bosgan qalblarimiz nurga to'lgandek bo'ladi gohida tabiat uzra oppoq qor yog'adida g'ubor bosgan tabiat ham oqliklarga nurga beg'uborlikka yo'g'rilib ketadi xuddi bizni qalbimizdek bugun ertalab ishga kelishim bilan ukamiz sanjar said qor haqida yozdim aka dedi va men o'qib ko'rishni iltimos qildim o'qishim bilan birinchi kelgan fikr albatta sizga ham o'qib berish bo'ldi va men o'qishni boshladim qor yog'yapti millionlab milliardlab oppoq qor donachalari osmonni bir xil tusga bo'yagan kaftimni ochib osmonga qarataman shoshqaloq qor parchasi kaftimga qo'nib bir lahza hayratda turadi va so'ng asta sekin eriydi yodimga rasulullohning yomg'ir yoqqanda muborak vujudlariga tegishi uchun liboslarini shimarganlari tushadi sahobalar qiziqishdan nima uchun bunday qilganlarini so'raganlarida chunki u robbisining huzuridan yangi kelmoqda deydilar qor ham robbimizning huzuridan shoshib kelmoqda go'yo go'yoki ibrat oladigan insonlar uchun muhim bir xabarni olib tushayotgandek bu oq qanotli son sanoqsiz kapalaklar yer yuzini oppoq parda bilan qoplar ekan yana necha ko'ngillarga poklik zavq ilohiy sakinat olib tushayotgan bo'lsi bu go'zal manzaraga zavq va hayrat bilan boqayotgan bolachalar tez orada zamin uzra qalin qor ko'rpa tashlasayu qor bo'ron o'ynasam chana uchsam deya orzu hayollarga cho'mayotgandir kaftlarini xuddi meningdek ko'kka ochib bu buyuk ne'matni boshimiz uzra yog'dirayotgan robbimizga hamd va shukurlar aytayotgan dehqonlar kelgusi yil mo'l hosil olishga umid qilayotgan bo'lsa ne ajab bu qorning barakasidan yaylovlaru o'tloqlar gulu giyohlarga to'lishi sigir buzoq qo'y echkilarning semirib sut qatiqlar mo'l bo'lishini tasavvur qilayotgan cho'ponning his tuyg'ulari menga tanishdek bu sovuq jonidan o'tgan bechoralarning dardlari ham menga begona emas talabalik yillarim yodimga tushadi toshkentning oq ah tepasidan ijarada turgan uyga piyoda qaytar ekanman etigimdan suv o'tib oyog'im sovuqdan uyushgan mahali yozgan satrlar xayolimga keladi qo'rqaman suvdan yurishga etigim osti teshik keyin o'zimga dalda bergandek bo'laman muhimi iymoning butun shayton seni nolishga undayapti unga e'tibor berma degandek yuz ko'zlarimga tegib yog'ayotgan qor meni otmuş xotiralaridan yana bugunimga qaytaradi alhamdulillah ustim but boshponam issiq deyman so'ngra xayolimga dinimizda qor bilan bog'liq hadismi biror rivoyatmi bormikin degan savol tug'iladi darhol izlanishni boshlab yuboraman qor so'zi ishlatilgan bir duoga duch kelaman ey bor xudoyo mening xatolarimni suv qor va do'l bilan yuvgin so'ng men ham duo qilishni boshlayman allohim xato gunohlarim shu qor zarralaridan ham ko'proq ularni shu qorlar bilan yuvgin xatolarim meni otashga do'zaxning oloviga boshlasa uni shu sovuq suvdan bo'lgan qorlar bilan so'ndir o'chir qor yog'moqda sanjar said